Kunlardan bir kun ruhshunos olimlardan biri 10 dollarlik beli buklanmagan pulni qo'liga oldida baland ko'tarib o'quvchilardan so'radi. Mana shu 10 dollarlik pulni kim xohlaydi? Deb so'radi ruhshunos o'qituvchi. Zalda o'tirgan barcha o'quvchilar qo'llarini ko'tarishdi. Shunda o'qituvchi qo'llari bilan pulni g'ijimlab yana so'radi. Endichi, endi kim xohlaydi bu pulni? O'tirganlar hammasi yana qo'llarini ko'tarishdi. Shundan so'ng o'qituvchi pulni yerga tashladi-da, oyoqlari bilan bosib, ishqalab tashladi. So'ng o'qituvchi yerdagi g'ijim va kir bo'lib ketgan pulni oldi-da, o'quvchilardan yana so'radi. Qani aytinglar-chi, endi kim xohlaydi bu pulni? Kim xohlasa, qo'lini ko'tarsin, dedi o'qituvchi. Bu safar ham o'quvchilar hammasi xohlayman degandek qo'l ko'tarishdi. Bu holatni ko'rgan o'qituvchi sekin gap boshladi. Hurmatli o'quvchilar, hammangiz ko'rdingiz. Men pulni g'ijimlab, oyoq osti qilib tashlasam ham, barchangiz unga ega bo'lishni xohladingiz. Chunki bu pul g'ijimlanib kir bo'lgani bilan o'z bahosini, qiymatini yo'qotgani yo'q. Biz insonlarning hayotimizda ham shunday kunlar bo'ladiki, biz o'zimizni hech kimga keraksizdek, oyoq osti bo'lgandek, xor bo'lgandek his qilamiz. Lekin bir narsani unutmang, nima bo'lganda ham biz o'z qiymatimizni yo'qotmaymiz. Qadrdon insonlar uchun qadrli bo'lib qolaveramiz. Qayerda va qanday sharoitda bo'lmang, o'z qadringizni biling, o'zingizni hurmat qiling.